Assalomu alaykum hammaga, Oksigen channel obunachilari, sizlar bilan Oksigen Hasan. Так, bolalar, ko'rishingiz mumkin, qo'limizga bitta yana yangi akkaunt kelgan. Akkaunt leveli kelib o'tirgan bo'lsa 73. Так, kolleksiya leveli 59 ekan. Так, bolalar, bu akkauntni narxi Telegram kanalida bo'ladi. Telegram kanal ссылка si Instagram bioda. Cho'zib o'tirmasdan обзор boshladim. Ko'rishingiz mumkin, akkaunt ichida ikkita ultimate bor, bitta shoot kostyumi bor ekan. Shlemlarni ko'rishingiz mumkin. 4 ta mifik shlem bor. Akkauntda 3 ta, 4 ta 416 bor ekan. Shoot, Lednik, Revyashera и Guru. Так, спортка larga o'tadigan bo'lsak, Aston Martin bor. Так, sedanda ham Aston Martin bor и Bugatti bor. Спортка larda muammo yo'q, 416 da muammo yo'q. Mazza qilib o'ynab yuradigan akkaunt. Так, laboratoriyaga o'tadigan bo'lsak, 38 ta прокачка si bor. Ledning birinchi level, Shoot 7 level ekan. Так, Revyashera 4 level. Qolganlari 1. M416 Guru 6 level, UMP 3, AUG 2.